Assalomu alaykum. Nexia 3 avtomobili sotiladi. Mexanika 2-chi pozitsiya, 4-chi pokoleniya metani bor. Holati ideal holatda bir qo'l haydalgan mashina. 2019 yil ishlab chiqarilgan. Probegi 37500 km yurgan. Halol probeg. Narxi 9300 dollar aytilyapti. Bir qo'l haydalgan. Kraska va petnolari yo'q. Toza mashina. Murojaat uchun telefon raqami 97lik kod bilan 330 31 20 Toshkent shahrida.